Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz obunachilar. Bittadan layk bosib yuboringlar. Hozir men sizlarga juda yaxshi narsalar ko'rsataman. Biz Farg'ona viloyati, Qo'qon shahar, Stenka bozoridamiz. Ishlab chiqaruvchini o'zlaridan juda yaxshi narsalarimiz bor. Laykni bosib yuboramiz. Bu yerda Telegram kanalimiz, telefon nomer, bu yerda ham личка bor. Telegramda yozasizlar faqat. Telefon qilsalaring olinmayapti, ilojisi yo'q. Shunaqangi bo'lib qolyapti. Narsalarni hozir ko'rsatamiz. Orqamizda trikolar ham bor. Bularni ham ko'rsatamiz. Bu yerda bu narsalar bor. Xullas, hozir ikkita do'konni съёмка qilamiz. Keladiganlar kelinglar обязательно. Manzil nima edi, aka? Elmur do'kon, shorti do'kon. Birinchi haligi nima bo'lmasin deb Elmurod akam shorti do'konidan boshlaymiz, aka. Bo'ldi, aka. Aka, nomeringizni qo'yib qo'yamiz, aytib yuborasiz. Mana shu nimasi bo'ldi. Aka, shortinglar xaba ekan, mana ko'rinib turibdi. Nechi puldan bular, aka? 15 ming so'mdan, 58 dan 64 gacha. 15 ming so'mdan, 58 dan 64 razmergacha ekan. Mana eng kichkinasi. Zo'r. Aka, mana chi nimalar? Bunisi 13 ming so'm, холодой. Bu холодой lar 13 ming so'mdan, bitta ranglari turibdi mana. Ko'ringlar. Ichkari uzunlandi. Именно mana shu shorti kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarni tashlaymiz hozir. Endi trikolar. To'xtang. Xo'sh, davom etyapmiz. Trikolarni endi o'tamiz. Mana bu ham sizdanmi, aka, hozir? Bu tepa past shunda hozir. Nechi pul bular? Razmeri qanaqa buni? 58 dan 62 gacha. 58 62, narxi qanaqa? 65 ming so'm beriladi. 65 ming so'm оптом narxini aytyapmiz. 65 ming so'm оптом ga. Xo'sh, aytdik. Endi bu yerda подростковый lar ham bor ekan, a? Bular nechi puldan boshlanadi? 15 mingdan. 15 ming so'mdan. Material. Funta material. Mana bu kattalarki bor ekan. Холодой, bular ham 15 ming so'm. 15 ming so'mdan trikolar. Qaranglar, o'rtoqlar, bu bunaqangi narsa har joyda ham topa olmaysizlar bu narxlarda. Qibi 16 ming. Xb 16 ming so'm. Razmeri nechigacha? 58 dan 62. 58 dan 62 gacha. O'zlaridan ishlab chiqarish, bosaverasizlar. Xohlaganlarcha заказ ga ham chiqarib berishaveradi. Agar ko'proq заказ beraman desalar, chiqarib berishaveradi. Akamiz nomerlarni qoldirib qo'yamiz, aloqaga chiqasiz. Nomeringizni aytavering. 90lik 855 855 34 34 85. 85. O'rtoqlar, kimga mana shu trikolar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaveringlar bemalol. Boshinglar gazini, o'ylanib o'tirmasdan. Sexabekni o'zlaridan. Endi hozir mana yerdachi нереальный narxlarda, haligi hech qayerda kutmagan narxlaringda mana narsalar bor. Самое главный si, yangiliklar dang'illataverasizlar. Xb material. Aka, nechi pul edi? Assalomu alaykum. Оптом ga nechi pul, aka, оптом ga? 45. 45 ming so'mdan оптом ga nechigacha tushadi? 52 54. 52 54 ga tushar ekan razmeri. Mana ko'ryapsizlarmi, xb. Ishlab chiqaruvchi o'zlaridan. Bunaqangi narxda topolmaysizlar. 45 ming so'mdan. Xo'sh. Aka, mana uchi belida tugmali 60. Bu ham xb ekan, aka. Ammo aka, bu yerda ancha mehnat bor ekan, a? Bellarga belbog', tugma ishlaydi hammasi. Ochiladi. Razmer nechigacha? 48 52. 48 50 gacha, 50 gacha, narxi 52 gacha, 60 ming so'mdan, a? Tepada ham shunaqa tugmali ochiladi. Ha, bu ham shunaqami narxmi, aka? 60 ming so'mdan, materiali xb buni ham. Dova ekan. Razmer bering, uchtami bitta pachka. Bu tomonimiz. Ko'ringlar hozir вообще shu narsalar. Savdo qilish bo'lsin. Xullas, arzon narsalar. Va yerda ko'ryapsizlar, ranglar har xil. Mana shunaqa narsalar bo'ladi. Mana hozir yerda olib ketishyapti o'zlari kelib. Xo'sh, o'rtoqlar, mana tomonimiz ham 60 ming so'm. Razmerlari 52 54 gacha tushadi, bular ham 52 54 ga tushadi. Razmerlari zo'r. Narxi 60 ming so'm bo'lyapti. Bosaverasizlar, ishlab chiqaruvchi o'zlaridan xb material. Mana tomonimiz 55 ming so'mdan xb. Bu ham 52 razmerga tushadi. Bu ham tikilishlari juda zo'r. Ko'rishlari mumkin. Maza qilib olib foydalansalaring bo'ladi. Bosaverasizlar gazini. Ekranda telefon nomer bor, o'rtoqlar. Ekranda Telegram gruppa bor. O'tinglar, obuna bo'linglar, заказ beringlar. Hamma viloyatlarga доставка bor, yetkazib beriladi.